Hozir mana qishlog'imizda Ukrainaning birinchi bo'limida qishlog'imizda Anorxon xolamizda mana 92 yoshda ham 92-93 yoshga qarab ketishyapti. İşte mana hozir sekin bildirmay buramizda ishlab yotishadi. Bemmola ishlarni qilishib mana yerda o'tin chopishgan, yong'oq chopishgan. Mana bildirmasdan. Mana yong'oq chaqib o'tirishibdi. Assalomu alaykum. Xola yaxshimisiz? Sizlar yaxshi tuzumsiz? Tuzumsiz, Zafarman. Ha, yaxshi. Ha, rahmat. Sizlar yaxshimi, tinchmisiz? Rahmat, xudo xolasa. Yong'oqdanmi? Yong'oqlarda. O'z yaxshimisiz, tinchmisiz? Yaxshi yuribsiz. Ha, sekin yuribsiz. Xudo xolasa, rahmat, xudo xolasa. Ha. Aytganingizga amin, Alloh akbar, xudo xolasa. Tinchmisiz, o'z yaxshimisiz? Ha, g'anakam, g'anakam. O'g'lingiz ha. Yong'oq chaqaytirganingizni ololmadim-da, bemalol ishlarni qilib yurganingizni ololmay qoldim. Bemalol. 93 ga qarab ketyapsiz, xudo xolasa. 90. 90. 90 dan o'tibsiz. Ha? Ha, 92-90 deyishadi. Mana mahallamizda. Nima deysiz? 2 yosh. 2 yosh pas aytishadimi? Yo'qmi? Mana. Lekin chaq, mana ko'rdingizmi? Mana bu. Ma, yedim. Yo'q. Beravering. Rahmat, mana. Yong'oqlarda. Anorxon xolamdan yong'oq chaqib yapmiz. Chaqib berishdi. Mana shu hovlida bo'lgan yong'oq mana shu yerda mana. Mana shu bizning qishloq bo'ladi, xudo xolasa. Mahallamizda eng yoshi ulug' onaxonlarimizdan biri mana ishlarni bemalol qilishadi. Hech misol 30-40 yoshli ayollar bilan bir xil ishni qilib o'tirishaveradi, xudo xolasa. Yong'oqlar chaqib, yani o'tinlar ham bor. Uspet qila olmay qoldim olishga. Ha, rasm umringiz uzoq bo'lsin. Mana siz yoshlaringizga yetib yuraylik biz ham. Mana, mana. Ömrün uzak olsun, rızkın balant olsun. Etkeniz kesin, etkeniz kesin. Bir gün yolun nur olsun, kentemin kolu pul olsun. Etkeniz kesin, doğal olsun. Yine balama can akça kırımda. Ben etine vursanız kez çakada, tamam mı? Bak, kırdayım, ben 30 var ha. Bitti oradan. Ana qara akam. Ha, yaxshi ayam, yaxshi. Men ham keldim hozir. Oylab yuribmiz ijod qilib. Men ham mana shunaqa qishloqda yashab katta bo'lib, mana xudo xolasa shu yerda yuribmiz o'zimizni yo'llarimiz bilan. Nima deysiz? Sakirib kelasan-da. Ha, 80. Tashkandalda. Ha, xudo xolasa. Siz yoshingizga yetib yuraylik biz ham, xudo xolasa, mana. Yo'q, qayda? Ketibsiz-u hali mana. Bemalol. Hech kim sizni 92-93 ga kirgan deb aytishmaydi-da, mana. Shundaqa da, ulug'. Xudo xolasa. Yong'oqchi? Ha, bo'ldi. Yong'oq yeyapman mana. Ha, ham yaxshi. Hozir bular demas. Mana shu. Qishlog'imiz.
Ana. Oddiy bir qishlog'imizda bir hovlisi, eng yoshi ulug' onaxonlarimizdan biri mana. Xudolasa duolarini oldik. Mana mana shu agatda ham bemalol narsalarni ekib, pomidor, bolgarskiy kallarni, makkalarni ekib, bemalol yurishaveradi.